Har haftaning payshanba kuni huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi hamda veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda aholining sanitariya madaniyatini oshirish, o'ta xavfli yuqumli kasalliklar tarqalishini oldini olish maqsadida Urganch shahrida joylashgan markaziy dehqon bozoridagi go'sht va go'sht mahsuloti savdosi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar hamda Urganch tuman Qiyot mahalla fuqarolar yig'inida mahalla faollari o'rtasida va aholi xonadonlarida targ'ibot tashviqot ishlari olib borilib, eslatma buklet hamda qo'llanmalar tarqatilmoqda.